O'zbekiston Respublikasi Prezidentining oliy va o'rta maxsus ta'lim tizimiga boshqaruvning yangi tamoyillarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining oliy ta'lim muassasalarini bosqichma-bosqich o'zini o'zi moliyalashtirish tizimiga o'tkazish to'g'risidagi qarori asosida 2020 yil 1-yanvardan boshlab yurtimizdagi 10 ta'lim muassasasi tajriba sinov tariqasida o'zini o'zi moliyalashtirish tizimiga o'tadi. Jumladan Samarqand viloyatidagi Samarqand iqtisodiyot va servis instituti hamda Samarqand davlat chet tillari institutlari ham tajriba sinov tariqasida o'zini o'zi moliyalashtirish tizimiga o'tadi. Ijodiy guruhimiz bilan mazkur tizimdagi o'zgarish va yangiliklar haqida to'liq ma'lumot olish maqsadida Samarqand davlat chet tillari institutida bo'ldik. O'zini o'zi moliyalashtirishga o'tishdan oldin albatta biz xorijiy tajribani o'rgangan holda, vazirlik bilan kelishilgan holda, mana masalan, Buyuk Britaniya, Kanada, Amerika, Angliya, boshqa Germaniya davlatlarida ham xuddi shunga o'xshagan o'zini o'zi moliyalashtirishga o'tgan oliy ta'lim muassasalari bor. Shu sababli bosqichma-bosqich bizni ta'lim muassasamiz Samarqand davlat chet tillari instituti o'zini o'zi moliyalashtirishga o'tdi. Bu degani mustaqil bo'lib qoldi degani emas. Albatta, davlat buyurtmasini bajaradi. Davlat tomonidan berilgan o'sha nima deydi, grant asosida o'qitiladigan talabalar davlat tomonidan ta'minlanadi. Birinchi navbatda o'zini o'zi moliyalashtirishga o'tadigan oliy ta'lim muassasalariga ta'lim bozoridagi talab va taklifdan kelib chiqqan holda hamda muassasaning ilmiy-pedagogik salohiyati, uning moddiy-texnik bazasi imkoniyatlarini inobatga olib, yangi bakalavriat ta'lim yo'nalishlari va magistratura mutaxassisliklarini ochish, talabalarni to'lov kontrakt asosida o'qishga qabul qilish parametrlari va to'lov kontrakt asosida o'qitish qiymatini belgilash huquqi beriladi. Hozirda oliy ta'lim muassasalari o'z mablag'larini ko'p holatlarda oldindan belgilab berilgan tartibda sarflashga majbur, ya'ni ajratilgan mablag'ga muvofiq xarajat qilinadi. Endilikda yangi moliyalashtirish tizimiga o'tadigan oliy ta'lim muassasalari esa yuqoridagi maqsadlar uchun qancha mablag' sarflashni mustaqil o'zi belgilaydi, ya'ni maqsadga muvofiq xarajat qilinadi. O'zini o'zi moliyalashtirish tizimiga o'tayotib turgan barcha shu 10 oliy ta'lim muassasalarida har birini o'zini vasiylik kengashi tashkil etilishi belgilab qo'yilgan. Bu vasiylik kengashi deganda nimani tushunsa bo'ladi? Birinchi navbatda vasiylik kengashi o'sha bizga bo'lgan ehtiyojni ta'minlashda, shu kvotalarni belgilashda yoki bizga bo'lib turgan shu ichki yoki tashqi masalan moliyalashtirish tizimini o'rganib chiqadigan yoki biz moliyalashtiradigan vazifalarda o'zlarining hissasini qo'shadigan insonlar bo'ladi. Albatta, bizda ham shu Samarqand davlat chet tillar institutini o'zini vasiylik kengashi vazirlik tomonidan tasdiqlandi. Yangi tizimga o'tayotgan oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakt narxlarini keskin oshib ketmasligi, qo'shimcha mablag' topish maqsadida mavjud imkoniyatlarga zid ravishda ortiqcha qabulning amalga oshirmasligi, eng muhimi sohada korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik uchun mazkur oliy ta'lim muassasasidagi o'quv jarayonlari oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda qat'iy nazorat qilib boriladi.